Assalamu alaikum azizler. Bugün barchalarimizga sabr sabot zaruriyati mavjud bo'lgan ushbu kunlarda siz azizlar bilan didorlashish baxtiga muyassar aylagan Alloh taologa beadad shukronalar aytamiz. Azizlar, ma'lumingizki otalarimiz bunday va bundan da og'ir kunlarni boshdan kechirishgan. Ana o'sha kunlarda ular ota meros azali qadriyatlarga suyanishgan ekan. O'sha qadriyatlardan biri ma'lum muddatdan keyin qaytarish sharti bilan olinadigan pul yoki mol shaklidagi moddiy yordam. Bir so'z bilan aytganda qarz ekan. Ilmda qarz beruvchini qarz xoh, qarz oluvchini esa qarzdor deb yuritilar ekan. Bular o'rtasidagi amaliyot, qarz so'rash, qarz berish va qarzni qaytarish kabi uch bosqichdan iborat bo'lar ekan. O'z o'rnida bu bosqichlarning har birini o'z muddaosi va o'z odobi bor bo'lib, ularning birinchisida murojaat va iltimos, ikkinchisida esa ishonch va rahim shafqat, uchinchisida va'daga vafo kabi insoniy fazilatlar mujassam topgan ekan. Bizning tabarruk otalarimiz esa qarz bag'riga benihoya go'zal ma'naviy ma'nolarni singdira olishgan ekan. Ularning birinchisi olingan qarzni o'z vaqtida to'lig'icha qaytarishdan iborat ekan. Zero qarz qaytarish niyatida olinishi bilan go'zal hisoblanar ekan. Ikkinchisi, qarz beruvchi qarzdorning og'ir ahvolatini ko'rgach qalb amri bilan bergan qarzidan kechar ekan. Bu yuksak oliy janoblik hisoblanar ekan. Uchinchisi esa o'zgalarning qarzini o'ziga bildirmay orqadan to'lashdir. Bu pokdil insonlarga xos eng oliy himmat hisoblanar ekan. Bizning ijodiy jamoamiz serg'ayrat rejissyor Xislatilla Po'latov rahbarligi va iste'dodli san'atkorlar ishtirokida zamonamiz siymosini namoyish etuvchi ana o'sha uchinchi holatni zo'r ishtiyoq bilan suratga olishdi. Keling azizlar, hozir shu voqeani birgalikda tomosha qilaylikda, so'ngra suhbatimizni davom ettiraylik. Mumkinmi? Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'salomatmisiz? Qani, marhamat, marhamat. O'sh. Qani, ilohomin. Mahallamiz tinch, obod, osoyishta bo'lsin. Tanishqatli, xotirjonlik qalloy. O'sh. Sizni taklif qilishdan maqsad mahallada bolalarni ko'pda o'tib yuradigan o'yingoh bor-u. Shu haqida gaplashmoqchi edik. Shu maydonchani bir tadbirkor kelib obod qildi, chiroyli qilib ta'mirladi. Bolalar ham 5-10 so'm pulini berib borib ko'pda tepib yuruvdi. Nima ham bo'ldi-yu haligi odam kamnamo bo'lib qoldi.
umman kimye koydu. Şu kimye koygandan keyin hali bir ahvolga tushib maydoncha ham xaroba bo'la boshladi. Bollar shunga ham pul to'laymizmi deb umman bormay qo'yishdi. Ha to'g'ri-da. Aqaranaga maydonga kim ham pul berib o'ynaydi? Yashang. Mana shuni aytamanda. Qolgan qutgan temir tersin narsalarni ham kelib yig'ishtirib ketdi. Shunga o'ylab-o'ylab mahalla ko'y shu maydonchani bolalarga qaytadan ta'mirlab bersak. Axir begona emas o'zimizning bolalar o'ynaydi-ku, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri, juda yaxshi o'ylabsiz. Shuning uchun ozginadan pul tashlashib shu yerda obod qilmoqchiman. Ko'rdingiz mi? Aytmaganmidim buni qurimsoq deb. A siz bo'lsa ishonmagandingiz. Ha yana biroz pishiqroq ekan. Ey pishiqligam gapmi? Tosh erisa eriydiki bu Abdulaziz erimaydi. Kuniga million millionlab topadi. Agar 10 million bersa ham, bunga dengizdan bir tomchi degan. Ey shunaqa ham qurimsoq bo'ladimi odam degan. Ey sub senga. Yüz milyon, yüz milyon veresen mi? Kurumsal. Siz. Yaş geldin İsmail Hocam. Rahmat, kudu abi şükür, yaşı. Mahalleden, rakamın soruş kendim, bir vardım. Ha, geplaştım, geplaştım. Hazır şetten ki onunla. Teşhik eken var, mı değiştim? Ha, tinchlik, tinchlik. Ano, mahallamizning boshidagi futbol stadioni bor-ku. O'shani ta'mirlashmoqchi ekan. Shunga pul yig'ishayotgan ekan. Ha. Berdingizmi? Ha, berdim, berdim. Qancha berdingiz? 100 ming? 100 ming? Ha? Dada. Ha. Ko'pmi? Voy. Ha. 1 millionmi? 2 milyon mu? Verseniz bolardı ku. Sizde pul ko'p bo'lsa. Menga qara kızım. Pulli ishlarga aralashma. Bir kun kelib o'zing ham chunib olasan. Undan ko'ra menga borib bor savob kelib ber. Xo'p. Yayra. Agar hozir hayot bo'lganingda kunlar boshimga tushgan bo'lmasman. Bu holatlarda nima qilish kerakligini o'zing albatta bilarding. Sensiz juda qiynalib ketdim. Esingda bo'lsa tasavvurla qilarding. To'yda albatta birga raqsga tushamiz derdi. Nasib Dadajon. Rahmat. Ovqat olib kelingmi, yesin. Ha yo'q, rahmat, keyinroq. Rahmat, borib ishing qolar. Xo'p.
baraka topkurlar. Menga qaranglar. Men o'zim uchun so'rayotganim yo'q. Shu mahalla uchun, mana shu mahallaning bolalari uchun so'rayapman. O'sha maydonni chiroyli qilib qo'ysak, Shohstopa, nabirangiz o'ynaydi-ku. Nimalar deyapsiz? Mani nabiram qana qilib o'ynaydi bolam bechora nogiron bo'lsa. Nogironlikni pesh qilavermang. Nogironlik nafaqasini to'lab qo'yibmiz-ku. To'y. Nogironlik nafaqasini siz to'lab qo'yibsizmi? Cho'ntagingizdan, Xudoga shukr. To'laydigan davlatimiz bor. Tushundingizmi? Siz Said opa, umuman aralashmang. Bergan puliz 20 mingu. Gapingiz butun olamni buzadi-ya. Rosa ko'p gapirasiz o'zi. Voy. Nima? 20 ming bermasdan 20 million beraymi? A? Norasida bolalarimni rizqini qiyib berdim. Rahmat deng. Undan ko'ra uyga kiring, boring bir 20 mingmi, 30 mingmi sizdan olib chiqing, bo'ling. Bo'ling opa, bo'ling, vaqtim yo'q, ishlarim ko'p. Menda pul yo'q, yo'q bo'lsa qayoqdan chiqaman, osmondan olamanmi? Ana mahalla raisining oldiga kirdim. Kuni kecha nafaqa pulini oldingiz-ku, yolg'on gapirishni qarang. Ay, menga qarang. Baraka topdir. Ha, sizga yo'q deyishyapti-yu. Ha, bu odamning sizdan qarzi bormi? Ha? Kimi puli bo'lsa, o'zi beradi. Ko'nglidan chiqarib. Endi siz yetmay turdingiz, menga qarang. Siz odamlardan buna qilib norozi qilib puliqmang. Jadvalni qarang mana. Hasan aka, Hasan aka 2 million berib qo'yibdi. Hasan aka, nima qildi? Yo, nima qildi? Siz bor yo'g'i 100 ming so'm pul berib gapiradigan gapingizni qarang. Bunda bir uyalmaysizmi? Siz boru millionlab pul bersangiz ham bo'ladi. Bergan pulingiz 100 ming u, kerilishingizni qarang. Bir jaraq-jaraq qilib 2-3 millionlab to'lab qo'ymaysizmi? Hasan aka pul bergan bo'lsa, Hasan akaning 12 ta nevarasi bor. Bersa arziydi. 12 ta emas, 14 ta. Ana 14 ta ekan-ku. Shohstopa, o'zi sizdan boru qishda qor so'rasa bermaysiz-ku. Uyalmaysizmi? Onangiz bilan yoshi baravar ayol. Ko'p gapirmasa pul olib chiqing, bo'ling. Qarang, haddingizdan oshmang. Achinayapsizmi? Bo'lmasa bularni o'rniga 2-3 million qilib to'lab qo'ying. Biz keyin Abdulazizjondan deb yozib qo'yamiz. Boyvachcha-ku? Boyvachcha. Bunaqangi mirquruq boyvachchalardan urguldim. Aka mashinasini maqtavatdi. Kunduz-kuni ham chiroqni yoqib yuradi, bor. Assalomu alaykum. Buni o'rinbosari meni yaqin qarindoshim bo'ladi.
Yakında oğlunu 18 yaşı tuğulayan künüge mağlubu padar ki kıldı. Eğer yardımcısının pulu şunca kubu olsa, şimdi bunu pulu kançaya gene. Rasa boya gendi bu olsa. Boy buluşacağım yapma. Pulu şunçalik kubu ki, lakin baro, hayır ihsan kılıçını, adamlarına yardım versin, umma unutuyor gen. Balları gen bir mihri yuvamı, lakin boyu uzun dedi ki, boyu uzun sal anaka. Akıllı kaldı. Akıllı kaldı. Tamam bakalım. Gıybet bulmasın mı lakin? Gıybet bulmasın. Buraya bakalım. Ha, yardım kılıyor. Aşı yaman bablayız da sizlerken. Ozu baro sizi kolizden bir haftada iki merti aşıyıp duruş gereği. Abdülaziz benden hem yakışı damlıydı. Koyun şu Abdülaziz'i. Şu işte hemen boğulan şu Abdülaziz ismini içsem baro. Yerli ki koyun sizi yokken. Kanı kanı. Geçin. Assalamu aleyküm, hormeyler. Assalamu aleyküm. Yaşı oturursunlar mı? Göz atakıma da gümün. Gelin oke çıkın çıkın. Rahmat. Gelin oke çıkın kanı. Kanı. Gula tanis mi? Yok tanım. Ha mehmanlaşık. Ha yaş. Ay yaş. Hoş gelip silah. Kilinle ilgili. Hoş gelip silah. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Siz yaşlısınız. Rahman. Şu yerde Abdülaziz degen adam yaşar eken. Tinçliği mi? Tinçliği. Tinçliği. Tinçlik, tinçlik. Yakında ayarlar gelip geplaşıp geçken eken. Kız ham oğlumga makul. Şunca yakından atabdakilerden sorab soruşturup degendik. Haa. Şimdi bulasız. Kelin olayken de soruşturup. Yaşı bir soruşturup edip siz de. Haa elbette. Bu Abdülazizçi. Aha. Ota hasis. Bir kurumsak adam. İyi. Şu umumdan buran bir mahallegi yordam tiymeken şuna kadar. Şu hakkıda hazır yaplaştırıyorduk. Şunday rahbar boy adam hasis deyapsiz mi? Ya doğru rahbarlık rahbar. Lekin bir zıkna uzundan başkanı oylamaydığın adam. Ne? Ha. Mayli mayli sizlarga rahmat. Başkalardan ham sorayımız mı? Başka joydan sorup nima qilasan? Mana eshitding-ku. Gaplarim rost. Doğru. Boylikka boy. Bütün başlık tuz zavutunu satı alışkı kurbu yetedi. Lekin her günü koşullardan tuz sonra yürüdü. Tükegen bozu sonra gendirdi. Ya bir mette sorasa meyli, iki mette bozsa meyli. Hem işi sonra yürüdü. Bana şu yam hasisliğinin bilgisi mi yok mu? Bana şu mahallegi bram mette yordam bergenini korumagen ben. Doğru mu? Doğru doğru, şimdi, şimdi. Ana. Kızız bolsa şu adamga berar mı dedi? Ya. Yeah. Kelib, kelib. Shunaqa odam bilan quda bo'lamanmi? O'lsam ham bunaqa odam bilan quda bo'lmayman. Faqat otasi to'g'risida gapiryapsizlar. Qizichi, qizi qana qiz? Olmani tegi olma tushadi-da. Otasidan o'tib qayerga ham borardi ular. Rahmat. Kelinglar, oshdan olinglar, choy poy ichib borarsizlar. Rahmat. Keyin biz bilan bu yerda bo'lgan suhbatni hech kimga aytib o'tirmanglar. Biz sizlarni ko'rmadik, sizlar bizani ko'rmadinglar. Ko'ngil to'q bo'lsin. Shu gap shu yerda qoladi. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi deb ko'rishdik. Rahmat. Kep Abdulaziz so'rab kelganini qarang. Bular buni ham bir azobini beradi bu Abdulaziz. Beradi, beradi. Shunaqa ham odam bo'ladimi, hayronman. Oshi ham beliga tepdi. Nima qilasiz? Choydan olib qancha o'zi? Bo'ladi, bo'ladi, rahmat. Oshni olaylik, oshni olaylik. Ye, baraka topyak. Thank you.
Kızım. Oy kızım. Ne bileyim? Hazır yaşlıgın diye resimlerini görüp, şimdi katta kız babka geninge, hiç emşengim kimiydi. Ha, et genç. Bugün halim bile, uçura şu geç çıkışın kere giden mi buldu işe? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Ha, eshitdim, eshitdim. Odamlarga gap bo'lsa bo'ldi. Qo'yavering. O'zi bir necha oy oldin Ilhom To'rayevich og'iz solgandi. Ha, ha, o'sha Ilhom To'rayevich. O'zi xayolimdan ko'tarilib ketibdi. Bugun uchratib qoluvdim, kelishmoqchi. O'shanga ertaga vaqtingiz qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. Agar shu qizimni baxti ochilib ketsa, ayolimni ham xushob bo'ladi. Xudo xolasi tepasida o'zingiz bo'lasiz. Ha, o'z ayolim yetardi, eng yaxshi ko'rgan opam, qadrdonim. Siz bilan menga nasib qilgan ekan. Nasib qilmagan ekan. Ha, xudo xolasi tepasida o'zingiz bo'lasiz. Xo'p. Kutaman. Rahmat. Kim mahallamizdan nuroniylarni o'zingiz bilan albatta olib boring. Xudo xolasa. Yoshlar baxtli bo'lishsin. Rahmat, rahmat. Qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Uvali juvali bo'lishsin. Rahmat, rahmat. Endi xudo xolasa to'yga boshiga albatta o'zingiz bosh bo'lasiz. Albatta. Kutaman, ha? Taqdirda yozilgani bo'lar ekanda. Farhod To'rayevich Abdulazizning oilasini surishtirishga oldimga kelgan edi. Ochig'ini aytmoqchi bo'lib og'iz juftladim-u, nimaga aytolmadim. Endi nima degan odam bo'ldim. Ey Xudoyim, chiqib o'zing sharmanda qilmagin. Yana qarzganmi? Jonga tegdingiz-ku desa nima qilaman? Bor yo'qoldi. Hech narsa bermayman deb haydasachi. Alloh yo'qchilik qursin. Mayli. Bersa berar.
bermasa yo'q. Ish qilib sharmanda bo'lmasam bo'lgan. Keling opajon, nima kerak edi? Men haligi non. Hop, hop. Makaron olmoqchi edim. Lekin pulim yo'q. Bilaman, qarzim bor. Lekin ilojim yo'q. Opajon. Bu do'kondan endi hech kimni qarzi yo'q. Bemalol nima xohlasangiz so'rayvering. Qanaqasiga? Tushunmadim. Endi o'zimni yengu bahona surishtirmang. Nima kerak bo'lsa bajonidil. Endi bu yog'iga qarang. Nima olsangiz ham sizlarga 50% chegirmasi bilan. Rahmat. 50% chegirmasi bilan opajon. Rahmat, rahmat. Baraka toping. Bemalol. Rahmat. Bo'lmasam non. Xo'p, xo'p. Keyin mana shu makaroningizdan ham bering. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'ladi, hozir. Rahmat, rahmat, baraka. Yana nima? Yog' dedingizmi? Rahmat. Mana shunisidan bering 1 litrlidan. Xo'p, xo'p, xo'p. Mana. Hozir. Yana nima kerak? Bemalol, tortinmasdan so'rayvering opajon. Rahmat, baraka toping. Endi bu yog'i saxiy insonlar ko'p bo'lsin. Baraka toping. Mana. Dunyo turguncha turing. Farzandlaringiz rohatini ko'ring. Endi Alloh razı bo'lsin, duo qilib qo'yaverasiz. Rahmat. Albatta, albatta duo qilamiz. Keling. Ha, yo, yo, men to'g'ri beraman, o'zim. Xo'p. Men yozib qo'yaman. Daftarga, xo'p, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat, baraka. Joningiz omon bo'lsin. Salom deb qo'ying. Rahmat. Xo'p, xo'p, kelib turing. Tortinmasdan keling. Ha, yaxshimisan? Rahmat. Tinchlikmi? Abdulaziz bor-ku. Olamdan o'tib qopti. Qachon? Ha, ertalab ko'rdim-ku, yurdi-ku. Ha, ertalab u ishga borgan ekan. Ha, to'satdan mazasi bo'lmagan ekan, uyga qaytib kelibdi. Yotibdi-ku, joni uzilibdi-da. Ishonging kelmaydi. Soppa-sog' yurgan odam. Yo'q, mazasi yo'qmidi, kasalmidi? Yo'q, soppa-sog' edi. Yurak xuruj qilganmi bilmadim. Yer borib yetkazmasin-u, shuncha puli, shuncha boyligi bo'lsa ham mahalla kuyga hech kimga yordam bermadi. Mana shuncha puli qoldi-yu, ketdi o'zi. Shuning uchun o'zingni ehtiyot qil do'stim. Odam qachon ketishini bilmas ekan-da. Mayli ko'rishamiz bo'lsam. Ha, shu yerdaman. Keling, xo'p. Yaxshimisiz? Rahmat. Bolalar yaxshimi, katta bo'lishyapti? Rahmat. Xo'sh. Xizmat. Aytishga ham xijolatman. Ayting, ayting, ayting. Yoningizga bir iltimos bilan chiqqan edim. Xo'sh. Shu azgina yordam puliga muhtoj bo'lib qoldik. Yordam berasizmikin deb yoningizga chiqdim. Xullas, moddiy yordam kerak. Ha. Agar iloji bo'lsa. Nima deyishgan hayronman. Shu bugun o'zida 10dan ortiq odam yordam so'rab keldi. Bir necha yildan beri butun mahallamizda hech kim bunaqa yordam so'ramagan edi. Ramazon paytlarida hatto fitr ro'za, zakot pullarini kim oladi deb eşiğime eşiği odam kıdırı yürerdik. Başınızda yeriniz yok. Yalnız başınızı bilen tort da olanı kette kılıyaps. Olanı hem bilemem. Lekin şüphe etkisi bir on martta yordam pulu sorup kime geliydiz. Şimdi bu ise buradan iki. Doğru etersiz. Ozu şüphe etki kadar hiç bir nesliğe muhtaç bulma geliydik. Majbur bo'ldim chiqishga oldingizga. Mahallamizda yordam so'raganlarning soni mana 32 ta bo'ldi. Siz 33-sisiz. Meni hayron bo'layotgan joyim shunchadan beri indamay yurgan odamlar bir haftadan beri xuddi kelishib olgandek ketma-ket kelyapsizlar.
Rasulimizga men hayronman. Bu ro'yxatni yuqoriga men qanday olib borishni o'ylab turibman hozir. Rahmat. Yordam puliz o'zingizga siylov. Yordam bermasangiz bermang. Shoshmang. Shoshmang to'xtang. Meni noto'g'ri tushundingiz. Yaxshi, o'g'il, yaxshimiz. Yaxshi yuribsiz, uychilar bola chaqa, davaralar. Rahmat, reis bo'l. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Charchatib qo'ymayapti-mi qanday ishlari? Yo'q, yo'q. Ish qilasiz ham yordamga keldim, yordamga muhtojman demasiz bo'ldi. Ha, shunday nima deydi? Bu narsalar kelishib olganmisizlar? Bu nima bo'ldi o'zi? Sizlarga nima bo'lgan? Tushunmadim, nimani aytyapsiz? Hozir sizdan oldim, ana qo'shnisi edi boru, o'sha kelib ketdi. Yordam bering, yordamga muhtoj bo'lib qoldim, dedi. Ha, uni yo'lda ko'rdim, ho'ngrab yig'lab ketayotgan ekan. Meni ko'rmadi shekilli, salomalikni ham unutdi. Tinchlikmi? Shuni aytaman-da, bugun juda ko'p odam yordam so'rab keldi. Men hayronman. Hiç buna kazı bulma gel. Reis buğa, bunun sebebi mahallemizde, magazinde qarzga narsa bermeye koyuştu. Belki çigirmelerini alıp taşlaşgani gibi bu sekeri. Çigirme? Hı? Kanaka çigirme. Bana mesela, kuşu narkı bir kilosu 60 misim tursa 30 misimden, sarıyanın kilosu 50 misim tursa 25 misimden beradi. Ko'pchilikka qarzga beradi narsalarni. Qarzga. Ha, endi rais buva savob uchun bo'lsa kerak-da. Mana shu o'zimiz g'ayb bilan do'kondami? Ha-da, shu o'zimiz ani g'ayb bilan. Men qanaqa chegirma borligini endi eshitib turibman. To'g'ri aytasiz rais buva, buni ko'pchilik bilmaydi. G'alati ekan u. Chegirmasi bo'lsa, katta qilib yozib qo'ymaydimi? Qarzga berishini eshitardim. Baraka topsin, rais buva. Mana ko'pchilik narsani oladi-da, qarzga yozdirib qo'yishadi. Ancha vaqt o'tib, o'sha qarzlarni pulini to'lolmasa, borsa o'sha qarz daftarini ko'rsatadi. Hech qanday qarzingiz yo'q, mana o'chirib qo'ydim, deydi. Menim? Shu do'kondan kunda kun ora narsa olib turaman. Lekin bunaqasini birinchi eshitishim. Juda katta savob tegdi qopti, ay billa. Baraka topsin. Nimasini aytasiz, rais bo'la? Biz ham hamisha g'aybillarni duo qilamiz. Xo'sh, bo'lmasa bunday qilamiz. Ana qarzini siz kechib o'ryapsizmi? Oqsoqol, men hech kimdan qarzni kechayotganim yo'q. Qarzdorlar qarzini to'lagandan keyin qarz daftaridan ularni o'chiraman xolos. Sobijon, sen biror narsa tushundingmi? Yo'q. O'ylay agar biror narsa tushunmadim. Oqsoqol, u yaxshi narsa tushunmayapti. Oqsoqol, endi do'kon mashmashalari ko'p. Qardonlari ham ko'payib ketdi-da. O'ylab bir qarorga keldim, oqsoqol. Xo'sh. Qarz munosabatni buzadi degan yozuvni magazinga ilib qo'yayotgan edim.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir bir daqiqa ukam. Bir daqiqa. Keling. Keling. İyi. Ha bu qarz qanaqa qilib munosabatni buzadi? Ukajon. Bu qarz olib hali qarzini to'lamasdan qochib yurgan nomardlik juda ham ko'p. Men oxirida mana majbur bo'ldim. Shuni o'qigandan keyin balkim qarzga narsa so'rashni to'xtatadimi? Kering, nima kerak? Oke. Shu qog'ozingizni olib tashing. Shu qarang, xuni osilib turishini. Ukajon, nima olaman, ukam? O'zichi qarz munosabatni buzmaydi. Aksincha mustahkamlaydi. Ha odamlar orasida mehr oqibatni kuchaytiradi. Qanaqasiga? Mana o'zingiz o'ylang. Muhtoj odam pul yo'lligidan qarz so'raydi. Albatta, albatta. A puli bor odam do'konga kelib, nasiga narsa olmaydi-ku. To'g'rimi? A bir kun kelib, o'zingizni ham imkoniyatingiz bo'lmay qolsa, boshqa bir odam kelib sizga yordam bersa, nima? U odam yomon bo'ladimi? Yo'q. To'g'rimi? Unga nisbatan hurmatingiz oshadi-ku. Ukam, xafa bo'lmang. Siz hech narsani tushunmas ekansiz. Xafa bo'lmang, ukam. Oke, qarang, xuni osilib turishini. Olib tashing. Endi menga qarang, tushunmadim men sizni. Nega olaman men? Nega olishim kerak? Ha, shuni o'qigandan keyin sal qarz so'rashni to'xtatadimi? Hamma narsani chegarasi bo'ladi-da, uka. Siz-chi undan ko'ra? Do'koningizda qarz daftari tuting. Qarz borlar unga yozib qo'yasiz. Axanni do'koningizda so'rdingiz ham oshadi. Ukam, men bu sohada 20 yildan beri ishlayman. Ukam, men qancha odamlarni ko'rdim. Bilasizmi, hozir siz aytayotgan qarz daftari menda ham bor, ukam, bor. Qani bir ko'raylik. Albatta, mana ko'rsatdim, mana. Mana buni qarang. Mana. Endi boshidan ochmayu. Mana qarang. Mamını karayın. Mana karayın, mamını karayın. Mana Sardar da koyacağım ben. Mana bir yıl oldun, karz olgan. Koyanlarını koyuyoruz. Bu karz soruşadı, soruşadı. Yok diyor muyuz? Adam gerçeği yıkılaz. Ha, şimdi karzı köpeyip gitkenden ki, şu karzını soramazsın de, boşta dokan göç yapışar. Hmm. Ne kalmaz tabii ki. Ama ne yapayım, böyle çakı var. Doğru, doğru. Bu narsa kerak. Oke. Mende bir taklif bor. Mayli. Mayli, uka. Hisoblab chiqing qancha bo'lganini. Qarzlarnimi? Ha. Hammasinimi? Ha, ha. Bularni hisoblab qo'yganman, uka. Mana qarang. Ko'rsating. Mana bu yerda. Qatga yozgan edim. Mana. 10 million 800 ming. Hazil pul emas, menda ham bolachaqa bordi. A qachongacha men qarz beraveraman? Endi oxiri xildog'imga keldi. Ukam, bu narsani osmasam endi odamgarchilik o'z yo'liga. Oke, tushundim. Shu pulni plastik orqali to'lab bersam bo'ladimi? Tushunmadim. Mana shu mashq qarzlarni 10 million 800 mingni to'lab beraman. Lekin kim to'laganligini aytmaysiz. Sir qolsin. Menga farqi yo'q ekan. Agar kimdirlar shuni xohlasangiz, bajonidir. Bo'ldi. Bajonidir ukam. Mana. Mana o'ke plastik. Xo'p, qani. Kodi 1980. Mana ukajon. Bo'ldi. Sizda qoldi. Kim to'laganligi sir qolsin. Rahmat ukajon. Baraka toping. Sog'dingiz. Rahmat. Ha, aytgancha menga nimaga keluvdim, ha? Ha, anu sokingizdan olib bering, bitta olmali sok bilan shaftolili sokdan. Xo'p bo'ladi. Yana nima ukam? Yo, o'zi faqat sokka kirgan. Kunam isib ketdi-da. Ha, salafanga. Rahmat ukajon. Shu qog'oz olib tashlayman. Olib tashlay, albatta olib tashlay.
sahi insan ekansız. Topkenci Allah bereke versin. Bana bunge, bundan hem hiç var. Hop, rahmet, bereke topayım ki. Rahmet kottaka. Hop da, yakşı işliyle. Kiptirin. Hop, savdayızge bereke versin. Mana shunaqa gaplar, oqsoqol. Chegirmalarni kim to'lardi? Chegirmalarni ham o'sha Abdulazizni o'zi to'lardi. Abdulaziz? Ha, Abdulaziz. Ha? Albatta, albatta. Men ertangi kunga gaplashib qo'ydim. Mayli, mayli. Yana qo'ng'iroqlashamiz. Hop, hop. Bo'ldi, omon bo'ling, omon bo'ling. Assalomu alaykum. Hop, hop, mayli, sog' bo'ling. Hop, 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 hop. Yaxshimisiz? Ya, Abdulazizjon. Sog'-salomat. Tanjoningiz sog'mi? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat, xudo xohlasa. Bolalaringiz, uydagilar. Xudo xohlasa. Hammalari yaxshimi? Rahmat. Xush ko'rdim, keling, keling. Yo, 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 yo. Bugun bir shu keluvdim. Qani. Bir-birimizdan Alloh kam qilmasin. Bolalaringiz baxtini ko'ring. Xush ko'rdim, keling. Kelganim sabab aka, qarz daftarimni bir ko'rib qo'yaylik. Tinchlikmi? Ha? Endi vaqti ham kelib qoldi-ku. Mayli, bajondir. Mayli, mayli. Nazira, qarz daftarimni olib chiqing. Xo'p. Olib keling. Assalomu alaykum. Ey rahmat. Mana qarz daftari. Endi Abdulazizjon, mana sizdan keyin o'sha ishlardan keyin mana bu yoqqa yana qog'oz yengiladik. Mana bu yoqqa keldi, qani ko'ring. Mana, mana ko'ring. Shu deyman aka, asosan qarzni sizdan oldindan olib yuradigan odamlar olar ekanda. Shunaqa. Asosan shu. Men bularni qancha yillardan beri taniyman-da. Uylarigacha bilaman. Yo'q. Qancha yillardan beri albatta. Albatta. Aka. Baba. Menda yana bir fikir bor. Hop, hop, hop. Demirov. Faqat bu ham oramizda qolish kerak. Mayli, ukajon, mayli. Aka. Siz shu mijozlaringizga, mana shu taniydigan, qarzga oladigan odamlarga. Hop. Mahsulotingizni 50% chegirma bilan soting. Chegirma? Ha, ha. 50% chegirma bilan sotsangiz, qolgan 50%ni men to'lab beraman. Ha, gap bu yoqda deng. Mayli, lekin boshqa mijozlar ham bor-ku. Ularga nima deyman? Endi aka, bu yoqni bilaman deysiz, tushuntirasiz. Lekin men aralashganimni hech kimga bildirib qo'ymang. Siz aytgan deb bo'ladi. Mana shunaqa gaplar, oqsoqol. Rahmatli Abdulaziz. Shuncha xayr-ihson savob ishlar qilar ekan-u. Biz bo'lsak bilmagan ekanmiz. Shuni aytar ekanda, chap qo'ling berganini o'ng qo'ling bilmasin. Qiziq. Hamma qarzani to'layotgan ekan. Nega yana ularga chegirma qilgan? Shunisiga hech ham aqlim yetmayapti. Mana meni ham o'sha savol o'ylantirib qo'ygandi. Bilmasam bu yo'q portlab ketayotgandek o'zimni his qilardim. Keyin oqsoqol. Abdulazizjon, bir savol bersam maylimi? Ha, bering. Endi shu qarzdorlarning qarzini hammasini to'layapsiz. Uning ustiga mana yana chegirma deyapsiz 50%. Sal tushunmadim. O'zim ham hayron bo'lsangiz kerak deb o'yladim. Nima desam ekan? Aka, o'zingiz ham qarz olganmisiz? Endi bo'lgan, bo'lgan ukam. O'sha paytda o'zingizdan o'tgan hissiyotlarni eslay olasizmi? Albatta. Albatta.
albatta eslayman. Qiyin, ha? Qiyin. Qiyin. Shunga-da, aka, shunga. Shuning uchun aytaman-da, aka. Siz oldingizga qarshi so'rab kelayotgan mijozlaringiz qalblari o'ksinadi. Agar biz shuni xuddi chegirmadek ko'rsatsak, tasavvur qiling, yuzlarda qanday mamnuniyatlikni ko'rasiz. Qanday xursand bo'lishadi. Qarzdorlikni his qilishmaydi. To'g'rimi? Yo'q, to'g'riki, to'g'ri. Lekin mana shunday xursandchilikni ulardagi bu gap bir hissiyotni sizdan bir ko'ringiz kelmaydimi? Yo'q-ku. Ko'rgim keladi, albatta ko'rgim keladi. Lekin shu nafsimdan qo'rqaman deb. Qalbimni kibr bosadi deb shundan cho'chiman. Shunaqa deb o'ylayman. Shuning uchun ular bilmaganligi ma'qul. Abdulazizjon, sizdan ko'p narsalarni o'rganish kerak. Ha yo'q, aka. O'zim hali hech narsani bilmayman. Nimani ham o'rganardingiz? Harakat qiling. Ilohim sizga o'xshagan saxiy odamlar ko'p bo'lsin ukajon. Rahmat, rahmat aka. Qani keling bir hisoblaylik, qancha bo'lgan ekan. Siz aytib turing, men hisoblayman. 16 ming. 16 ming. 17 ming. Keyin 17 ming. Qo'shib 17. 33. 33. Ta, mana 5000. 5000. Shuncha qarzlarni to'lagan bo'lsa ham, shuncha chegirmalar qilgan bo'lsa ham, sizlar eshitmagan narsalarni bilaman. O'sha Abdulaziz haqida. Nimani? Nimani bo'lardi? O'sha Abdulaziz arzimagan narsalarni qo'shnilardan qarz so'rib yuradigan odam edi. Yo'q, ya. Qo'ysangchi. Savjon, siz nima deyapsizmi? Ana, ana, siz ham bilar ekansiz-ku. Qanaqa tus. Shuncha puli bor odam qo'shni uyiga kirib, gugurt, tuz qarzga olib vaqtida qaytarmas ekan. Mana meni o'zimdan ham necha marta so'ragan. Hattoki o'xlov so'rar ekan. Shuncha boy, badavlat odamga o'xlov nima degan gap? Bitta o'xlov sotib olsang, umringni oxirigacha yetadi, qo'yadi. Hali gap to'g'ri ekanda, yema ichma bo'l baxil, boy bo'lmasang men kafil. Abdulaziz, Abdulaziz deysizlar. Sobijon, bilmasangiz gapirmayapti. Bilaman, bilaman. Bu o'zimdan ham necha marta qarzga narsa olib vaqtida qaytarmagan. Menga qara, marhumlar haqida unaqa yomon gaplarni gapirish bo'lmaydi. Odatdan emas. Gapirsang faqat yaxshi tomonini gapirgin. Arzimagan gugurt, tuz. Oqsoqol, bilasizmi? Bu insonni bu arzimagan narsalarni so'rashining sabab bor ekanda. Xo'sh, xo'sh. Abdulazizdan qo'shnilar biror bir narsa so'rab chiqsa, ertasiga albatta o'sha qo'shnisidan gugurtmi, yo tuzmi, arzimagan narsani so'rab chiqar ekan. Nega? Keyingi safar yana boshqa narsani tortinmay so'rashlari uchun. Agar hech kim narsa so'ramay qo'ysa, bizlardan hech kim narsa so'ramay qo'ydimi? Bor, o'qilovmi, elaymi, biror bir narsani so'rab chiq deb bolalarga buyurar ekan. Mana qo'shni-yu, mana qo'shni. Shundoq sahiy qo'shnimiz bor ekan-u, biz bo'lsa uni qurumsoq, baxilga chiqazib o'tiribmiz. Shuncha sahiylik qilyapsiz, shuncha qarzlarni to'layapsiz, chegirmalarni to'layapsiz. Bu qilgan yaxshiliklarni ular bilmasdan yuraverishadimi desam, bilasizmi, rahmating nima dedi? Kulimsirab, qo'yavering,
Men o'tgandan keyin o'zlar bilib olishadi degandi. Ablam zo'ramdan o'tdi-yu. Qarzdorlar endi bizga kelayotgan ekanda. Endi bu yaxshi odatlarni davom ettirishimiz kerak. Ko'rinishidan Abdulazizni hech ehson qiladigan odam demasdi. Ha. Donishmandlardan biri shunday degan ekan. Tashqi ko'rinishimizdan ko'ra ichki ko'rinishimizni ko'proq bezaylik degan. Tashqi ko'rinishimiz xalqning ko'proq qaraydigan joyidir. Ichki ko'rinishimiz xalqning qaraydigan joyidir degan ekan. Azizler, hayatta türlü ziddiyetlerge düşkülemiz. Ama bu ziddiyetler orası da manevi ziddiyetler alakada acırıltıradı. Zira ular insanların ahlaki cihetleri bilen bevasite alakadardır. Eğer itibar dergen bulsengiz, bizning bu ko'rsatuvimizga ham ikki ma'naviy ziddiyat g'iybat bilan himmat munosabatlari asos bo'lgan. Ko'rsatuvimizda biz yomon xulqlar sirasiga kiruvchi g'iybatni mahalla faoli Sobit siymosida ko'ramiz. Sobit hammaga ma'lum axloqiy talablardan shu qadar uzoqki, o'zining shundoq xonagon qo'shnisi bo'lmish Abdulazizni hurmat qilish o'rniga u haqida baralla g'iybat qilishdan charchamaydi. Buni ustiga Sobitda tarbiyaviy yetishmovchilik ham bor. Azizlar, Sobitni mahalla ayollariga qilgan qo'pol muomlasini o'zingiz ko'rdingiz. Aslida tarbiyaviy inson kishilarga haqorat ko'zi bilan emas, ehtirom ko'zi bilan qarashi lozim. Ayniqsa xotin-qizlarga nisbatan hamisha muruvvatli bo'lish lozim. Biz Sobitda bu fazilatlarni zarracha ko'rmaymiz. Ammo go'zal xulqlar sirasiga kiruvchi himmatni biz korxona mudiri Abdulaziz siymosida ko'ramiz. Rivoyat qilishlaricha bir donishmanddan siz qanday ishlaringizdan shodlanasiz deb so'rashgan ekan. Donishmand muhtojlarga yordam berishdan, xayrli ishlar qilishdan juda shodlanaman deb javob bergan ekan. Azizlar, Abdulazizning ham ana o'sha donishmandga monand fe'l atvorini o'zingiz ko'rdingiz. Uning barcha harakatlari, so'zlari va fikr-xayoli
o'zgalar ko'ngliga ozor yetkazmaslikka qaratilgan. Ma'lum bo'ladiki, himmatli inson iltifot va marhamat qo'lini hamisha o'zgalar manfaati tomon cho'zar ekan. Ko'rsatuvimiz qahramoni Abdulaziz ana shunday fazilat sohibidir. Shuningdek, Abdulaziz diyonatli insondir. Ammo azizlar, Abdulazizning umri daraxt guli kabi qisqa bo'ldi. Lekin u insonlar qalbida yaxshi nom qoldirib ketdi. Mavlono Amir Xislav Dehlavi aytgan ekanlar, har kimsaki himmat ila sarishta oddiy kishi emas u, u bir farishta. Azizlar, Mavlono Xislav Dehlavining shu so'zlari bilan ko'rsatuvimizga yakun yasab, sizlar bilan qalblaringizni hamisha himmat nuri yoritib turishini tilagan holda xayrlashamiz. Yana mahalla telekanalida didorlashguncha xayr, omon bo'ling azizlar.